mash ovozi bor, vashi yoqimlidi. Salonni ko'rsatinglar. Eshikli grovka hamma ko'rgan. Salonda ko'ringlar mana. Kardinal polik, kardinal chexol bilan nima deyapti? Zo'ri. Kardinal polik bilan kardinal chexol lekin vapshe bir-biriga chiqishadi. Bilotgan bo'lsanglar, kepkani yechib qo'ydim. Kulli sal sivotdi, bahor kelyapti. Birinchi uje fevraldan mana ob-havo sezilyapti-ku, bugun zo'r havo bo'ldi. Bu mashinada qilingan ishlar mana mana shu chexol, polik, rul, oldiga estradniy kolonka, deflektorni ko'ringlar. Deflektori vapshe zo'ri, qaranglar. Deflektor yon turishini. Bu erizoviy sveti mana mana bu svet bilan bir xil. Salon podsvetkasi bilan. Ko'rasizlar. Registrator qo'yganmiz. Rul lekin mana mana shu Sparkka qachondir o'chadim bu tingillashi. Sparkki lekin mana shu zo'r turadi mana mana shu rul. Viduxasini mana yaqinroqdan olib ko'rsataman sizlarga. Zo'ri. Qaranglar. Mana chiroyli. Sparkki mana mana shunaqa rul olsanglar, mana bunaqa deflektorlari bilan zo'r bo'ladi. Deflektorni ko'rasizlar. Padmas. Bir xilda bo'lib chiqadi. Juda ham zo'r bo'lgan. Eshikli grovkasi ham mana shu cho'tki yopilishlari xudo xolisi zo'r bo'ldi. Shunaqa xizmatlar kim kerak bo'lsa, pastki nomerlarga murojaat ko'rasizlar. Polikligi ham chiroyli, qaranglar, skromniy, akkuratniy, zo'r turibdi. Chexol bilan lekin vapshe yedi. Shunaqa xizmatlar kim kerak bo'lsa, pastki nomerlarga murojaat ko'ringlar. Zo'r qilib, chatga qilib yig'ib beramiz. Salomat bo'linglar.